بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد قال الله تعالى: ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون qasos surasining sakson sakkizinchi oyatida alloh taolo aytadi olloh bilan boshqa bir ilohga duo qilmang ya'ni sig'inmang undan o'zga haq iloh yo'q hamma narsa halok bo'luvchidir o'tkinchidir illo magar uning yuzigina boqiy qoladi hukm qilish faqat uning haqqidir va sizlar ungagina qaytarilnuvsizlar yana shu suraning yetmish sakkizinchi oyatida alloh taolo aytadiki jinoyatchilar gunohlari haqida ulardan so'rab o'tirilmaydi ya'ni olloh o'zi yaxshi biladi kim jinoyatchiligini kim jinoyatchi emasligini hech kimdan olloh so'rab o'tirmaydi va qiyomatda jinoyatchilardan so'rab o'tirmay ulardan jahannamga otilinadi ularni zumar surasining oltmishinchi oyatida esa alloh taolo aytadi yani yana shu jinoyatchilar haqida qiyomat kunida ollohga yolg'on to'qiganlarni yuzi qop qoraligini ko'rasiz undan so'rab o'tirilmaydi yuzidan ayon uni jinoyatchi ekanligi yuzi qop qora holda ko'rasiz deyapti ammo ollohdan qo'rqqan kishilar bo'lsa ularga olloh taolo va'da qilib aytadiki naziyat surasining qirq birinchi oyatida kim robbisini maqomidan qo'rqsada nafsini havosidan qaytarsa unga jannat boshpana deydi bugun tafsir darsidan ar rohman surasining uchinchi qismini o'rganamiz mavzularimiz yuqorida zikr qilingan to'rt oyat mavzulari ostida bo'ladi ya'ni dunyoda hamma narsa o'tkinchiligi birinchi mavzuyimiz shu faqat olloh yuzigina boqiy qolishi va olloh yuzi uchun qilingan amallar boqiy qolishligi hukmron olloh ekanligi ollohni hukmidan qochib ketib bo'lmasligi xohlaylik xohlamaylik ollohgagina qaytishga majburligimiz shu uchun tayyorgarlik ko'rish kerakligi lozimligi va qiyomatda jinoyatchi yuzidan uni jinoyatchiligi fosh bo'lishi undan so'rab o'tirilmay uni jahannamga otilishi va allohdan qo'rqqan kishilarga esa beriladigan ne'matlar <laughs> mana shu mavzular haqida vaqtimiz yetgancha inshaalloh gapiramiz o'tgan darsda ar rohman surasining yigirma oltinchi oyatiga kelib to'xtagan ekanmiz alloh taolo aytadi kullu man alayha fan robbika ikrom yer ustidagi hamma narsa foniydir faqatgina robbingiz yuzi boqiy qoladi jalolat va izzat ikrom egasi bo'lgan robbingizning yuzi boqiy qoladi mana bu oyat mo'min bilan kofirga farq beradigan oyat biz mo'min tarzda dunyoda yashar ekanmiz mana shu oyat borligidan xursandmiz chunki agar bir yaqinimizni yo'qotsak yoki yaxshi ko'rgan bir narsamizni yo'qotsak mana shu oyat esimizga keladi har qanday musibatda o'qiymiz buni hamma narsa o'zi o'tkinchi ya'ni bugun o'lmasa ertaga o'lardi yaqinimiz bir narsamizni bugun yo'qotmasak ertaga yo'qotardik bizga olloh aqida berib qo'ygan yer ustidagi hamma narsa o'tkinchi mo'min shuning uchun ham bir narsa qo'ldan ketsa tarvasaga tushib qolmaydi va buni yo'qotish ham deb bilmaydi chunki modomiki beruvchi boqe ekan bu yo'qotish emas bu vaqtinchalik bizdan olindi xolos lekin kofirga haqiqatda unga yo'qotish masalan kofirni otasi o'lsa yoki bolasi o'lsa unga haqiqatda ayrilish bu qaytib birlashmaymiz endi deydi mangu va ertaga qiyomatda birlashgan taqdirda ham ikkalasi xursand bo'ladigan darajada birlashmaydi jahannamda birlashadi ikkalasi ham kofir bo'lgan bo'lsa lekin mo'minga unday emas shundoq ham o'zi foniy edi o'tishi kerak edi o'tdi degan aqida bor mo'minda va o'tdi degani hali yo'q bo'lib ketdi degani emas ertaga qiyomatga boramiz beruvchi boqe ekan yana qaytarib beradi nimaiki yo'qotgan bo'lsak uni yaxshi qilib qaytarib beradi xullas mana shu oyat mo'minga tasalli bu inson shukur qilishi kerak bo'lgan oyatlardan olloh bizga tasalli berib qo'ygan hamma narsa o'tkinchi lekin bu robbingizni yuzi boqiy qoladi degani modomiki beruvchi boqiy ekan aslida u o'tkinchi emas qaytib keladi buni bir, bir misoli hozir odamlarni ko'rsangiz bankka hisob raqamiga olib borib topgan tutgan pulini qo'yib keladi biror odam shu bankka pul qo'yishda siqiladimi nimaga topgan peshona teri bilan topgan pulni olib borib bankka qo'yib keladi hech kim bundan siqilmaydi aksincha o'z qo'li bilan borib topshirib xursand bo'lib qo'yib keladi chunki biladiki bila bu unga ertaga qaytadi yaxshiroq bo'lib qaytadi kerak bo'lsa mana bu oyat hozir mo'minga shu aqidani beradi robbingizni yuzi boqiy deyapti demak ollohni huzuriga qo'ying hamma narsani u sizga qaytadi hech u xafa bo'ladigan narsa emas dunyoda u foniy bo'lsa mo'minga tasalli beradigan oyatlardan yana shuningdek bu insonni amalga targ'ib qiladi modomiki hamma narsa o'tkinchi ekan yer yuzidagi robbingni yuzigina boqiy ekan demak shu robbingni yuzi uchun amal qilgin o'sha amaling qoladi hech qachon robbingni yuzi uchun qilayotgan amallaringni kimnidir o'ylab kimnidir rioyasini qilib tark qilma u o'tib ketadi u narsalar masalan inson hayotda gohida xotinini o'ylab ba'zi amallarni tark qiladi bechora xotinim nima qiladi hozir bir korhol bo'lib qolsa menga deb olloh uchun qilmoqchi bo'lgan bir amallarini kal tark qiladi yoki xotin kishi erini deb tark qiladi yoki farzandini deb tark qiladi lekin inson shunda bilishi kerakki bu narsalar o'tkinchi er xotin bir biriga g'amxo'rligi ota ona farzandiga g'amxo'rligi shunday darajada o'tkinchiki ertaga vafot etsangiz agar ortizdan qolgan xotiningiz yoshroq bo'lsa siz o'lganingizdan keyin bir yil kutar ikki yil sabr qilar uch yil sabr qilar o'lganingizdan keyin erga tegib ketadi shunda siz tasavvur qiling olloh uchun bir amalni qilishga imkoningiz bor vaqtida shu xotiningizni o'ylab tark qilgan bo'lsangiz bu xotiniz mana o'tkinchiligini qarang deyapman shunday o'lasiz o'lganingizdan bir yil ikki yil uch yil o'tar o'tmas shunday qarasangiz erga tegib ketgan bo'ladi o'tkinchimikan olloh ana shunaqa qilib insonni mo'minni amalga targ'ib qilgan kullu man alayha fan u yer ustidagi hamma narsa o'tkinchi hech qachon sen bu o'tkinchi narsalarni deb robbingga amalni tark qilma robbingni yuzi uchun amal qilgin ana o'sha qoladi boqiy qoladi ayollar ham xuddi shunday erim erim deydi gohida eri uchun bir amallarni tark qiladi erim xafa bo'lmasin erimni rozi qilay deydi olloh uchun bir boqiy amallar qilishlikdan sukashlik qiladi agar <laughs> hozir o'lsang nima bo'ladi shuni o'yla sen o'lasan <laughs> ehtimol guring sovomasdan ering boshqaga uylanib ketadi bu o'tkinchi narsalar bu tuyg'ular farzandlar ham xuddi shunday bolam bolam deb gohida amaldan sukashlik qilasiz shu bolamni boqay kam bo'lmasin deysiz shu bolam qiynalmasin deysiz bir o'ylang siz hozir ko'z qorachig'igizdek shu o'stirib katta qilayotgan bolangiz shu amalni oxiratizga amallaringizni shu bolangiz uchun suslashyapsiz ertaga o'n sakkizga kirsin qiz bola bo'lsa yigirmaga kirsin qosh qovog'i ochilmay qoladi siznikidan ketishni istab erga tegisi keladi siz o'n sakkiz yil mana shuni deb amalda suskashlik qilgansiz endi buni qarang siz uni qosh qovog'ini ocholmay qolasiz qachon bir turmushga chiqishga haligi vaqti kelsa yoki bir sovchi kelsa shunda qosh qovog'i ochilib qoladi qarab turib ajablanasiz men o'n sakkiz yil katta qilgan qizim men bilan yashab qosh qovog'i ochilmay qolgandi endi bir sovchi kelsa xursand bo'lib qoldi qara ko'ryapsizmi <laughs> <laughs> o'tkinchiligini olloh insonga mana shuni tanbeh beryapti hech narsani deb amalda sustkashlik qilmagin u hamma narsa o'tkinchi o'g'il bola bo'lsa undan battar yigirmaga kiradi <laughs> uylanadi ishlaydi qaytib sizni ehtimol oylab eslamay ham qo'yadi qiz bola bo'lsa ham shu turmushga chiqib ketadi eri bilan bo'lib o'zini bolalari bilan juda sizga rahmli bo'lsa bir oyda bir bir haftada bir sizni telefon qilib hol ahvolni so'rab qo'yadi yoki ki, bir kelib ketadi oldingizga bo'ldi shu siz bo'lsa shu uchun üçün, shuncha amallarn tark qilgansiz sizga qolmaydi hech narsa qolmaydi ota onangiz ham qolmaydi shunday farzandlaringiz ham qolmaydi mehri xotinizni ham xotin kishi bo'lsa erini ham hech kimni mehri boqiy emas shuni bilib oling hammasi o'tib ketadi sizga robbingizni yuzi uchun qilgan amalingiz qoladi hech qachon shu uchun robbingizni yuzi uchun qilayotgan amalingizni boy bermang ana shularni o'ylab bular hammasi o'tkinchi tuyg'u ular endi mol dunyo bo'lsa u batariqa t mana bu o'tkinchiligiga bir misol ya'ni <laughs> har qanday taqvodor bo'lsin vafodor bo'lsin o'tkinchi ibn irohmulloh ahkomin niso kitobida keltirganlar ali roziyallohu <laughs> anhuni nabiralari hasan ibn hasan ibn ali <laughs> u kishi o'zlarini amakilarini qizi fotima bint husayn <laughs> ibn aliga uylanadilar bu ham aslida ali roziyallohu anhuni nabiralari demak hasan ibn hasan ibn ali fotima bintul husayn ibn aliga uylanadilar bu fotima ali roziyallohu anhuni nabiralari fotima rasulullohni qizlariga juda ham o'xshash edi deyilgan nabiralarda chunki fotima roziyallohu anhuni husnida ham xulqida ham judayham o'xshash edi degan fil atvorlariga h juda yam o'xshash edi eng ali roziyallohu anhuni zurriyotlari ichida rasulullohni qizlari fotimaga o'xshagani ana shu fotima edi deyishgan mana shu hasan ibn hasan ibn ali fotima bin husayn ibn Ali ga uylanganda yashaydilar qancha yil baxtlik saodatlik keyin o'layotgan chog'da hasan ibn hasan ibn ali shu Fatimaga aytadi men dunyoda sendan boshqa g'amim qolmayapti deydi bitta ortimdan o'ylayotgan narsam sensan ya'ni yaxshi ko'raman seni deydi men o'lganimdan keyin ehtimol abdulloh ibn amr ibn usmon degan bir odam usmon roziyallohu anhuni nevarasi bu otida kelib kokilini tarab olib meni janozamda odamlarni chetidan senga o'zini ko'rsatib chiroyli chiroyli kiyimlarida yastanib otida kelib janozani chekkasidan yurib senga o'zini ko'rsatishligi men eng katta qo'rqayotgan narsam shu degan ya'ni bu odam abdulloh amr ibn usmon usmon roziyallohu anhuni nabiralari juda yam chiroyli odam bo'lgan juda ham oppoq kelishgan juda chiroyli yigit bo'lgan hozir hasan ibn hasan ibn ali o'layotgan chog'ida xotini fotima ibn husaynga aytyaptiki e men o'lganimdan keyin ko'rasan ana shu odam meni janozamda kelib senga o'zini e ko'rsatadi degan bu hech kimni bu ularga taniq qilishga haqqi yo'q ular hammasi solih odamlar bo'lgan lekin endi bu rashkdan aytyapti bu narsani u eri sochini tarab olib otida kiyimlarida yastanib meni janozamda janozada odamlarni chekkasidan yurib senga o'zini ko'rsatadi de degan men o'lganimdan keyin kimga erga tegsang tegin lekin shu odamga tegmagin degan men juda judayam rashk qilaman seni shundan degan chunki juda judayam chiroyli odam bo'lgan u abdulloh ibn amr ibn usmon haligi fotima bintul husayn ibn ali eriga anta aman amani degan sen xotirjam right, bo'l bu narsadan men qanday qilib seni bu yuzingga oyoq qo'yib sen o'lgandan keyin sen yoqtirmagan odamga erga tegaman degan hech bundan g'am qilma degan rostdan chunki solih ayol bo'lgan bu ayol fotima fotima onamizni nabirasi xulqda ham husnda ham bu ham chiroyli ayol bo'lgan bu kishi ham xulqi ham go'zal ayol bo'lgan lekin eri o'lganda hasan ibn hasan ibn ali o'lganda haqiqatdan bu ham o'sha hasan ibn alini bir karomatlaridanda sezgan ekan o'sha eri aytgandek bo'lib kelgan o'sha odam abdulloh ibn amr ibn usmon eri u fotimani eri aytgandek chiroyli otni ustida chiroyli kiyimlarda kelib sochlarini silliq qilib tarab olib odamlarni chetidan fotima bin husaynga o'zini ko'rsatib yuzini ochib yura boshlagan yuzini ochib yurgan degani husnini ko'rsatgan avvalgi zamonda erkaklar juda chiroyli bo'i yuzini yopib yurgan <laughs> ayollarga fitna bo'lmasligi uchun husni ko'rsatib haligi fotimani oldidan o'ta boshlagan fotima bin husayn musibatdan yuzlarini urib oq ah chekib o'tirgan joyida fotimaga odam jo'natgan o'sha yuqoridagi abdulloh ibn amr ibn usmon yuzizga yumshoqroq bo'ling bu yuz hari kerak degan bu nikohga shama bu joiz eri o'lgan ayolga ochiqchasiga uylanaman deyish emas shunchaki unga bir shama qilish joiz Alloh ijozat bergan bu narsaga shunday qilib uylanishga rag'bati borligiga shama qilib qo'ygan o'zini ko'rsatib abdulloh ibn amr ibn usmon bu yuzni ha deb shapotlavermang ehtiyot qiling bu yuz hali kerak degan shunda bu narsani sezgan haligi Fatima. u kishi shunday birdaniga qo'lini yuzidan tushirgan buni sezganki demak bu fotimada ham umid bor ya'ni unga <laughs> tegishga rag'bat bor iddasi tugagandan keyin fotimaga sovchi uchratgan fotima unga qarab aytganki axir ah, men erim o'lishligida erimga va'da berib qasam <laughs> ichib qo'yganman hattoki degan jannatda uchrashamiz deb qasam ichgan bo'lgan agar shunday qilmasam mana qullar ozod bo'lib ketsin yoki mana narsalarim mol mulklarim sadaqa bo'lib ketsin deb qasamlar ichib qo'ygan bo'lgan fotima bin husayn eriga <laughs> va'da berib sendan keyin ana shu odamga turmushga chiqmayman qarang er o'ldi idda tugadi eri ta'kidlab ketgan odami ana shunga tegma kimga tegsang tegma ana shunga tegma deb ketgan odami mana shunga hozir tegmoqchi bo'lyapti qarang bu ayb emas bu biz bu gaplarni gapirganda u zotlarga biz ta'na qilmayapmiz dunyo bevafoligini tushuntiryapmiz kim bo'lsin qanaqa soliha ayol bo'lsin u qanaqangi bir sharafli bir taqvodor ayol bo'lsin yoki bir erkak bo'lsin hech kim sizga vafo qilmaydi shuni bilib oling dunyo chunki foniy olloh mana shuni aytib <gange> qo'yibdi g'am qilgan narsasi nima bo'lyapti qarang fotima bin husaynni meni axir qasamim bor nima bo'ladi qasamim degan haligi abdulloh ibn amr ibn usmon aytganki ozod qilaman degan har bitta qulingizga men ikkiadan qul ozod qilib beraman degan badavlat odam bo'lgan sadaqa qilaman deb qasam ichgan narsangizga har bittasiga ikkitadan men sadaqa qilib beraman qasamizga kaforat qilib beraman undan qo'rqmang degan tiygan oxiri qasamini buzgan va qasamini buzganligiga kaforatlarni qullarni ozod qilib yuqoridagi narsalarni bergan va o'sha bilan yashab ketgan keyin mana dunyoni bevafoligini qarang mana shuni hozir bu yerda qissani keltirishdan maqsadim ollohni mana shu so'zini tushuntirmoqchi bo'lyapmanki u dunyoda yer ustidagi hamma narsa foniy u faqat o'lish degani emas foniyligidan birot hech narsa boqiy emas shuni bilib oling haligi tuyg'ular balandparvoz gaplar yaxshi ko'raman o'lgunimcha senga vafodorman o'lsang ham senga vafo qilaman hech narsa vafodor emas dunyoda hamma narsa o'tkinchi mehr muhabbat tuyg'ular bu narsalarni deb siz hech qachon amalda sustlik qilmang deyapman voy bechora xotinim nima qiladi deb oxiratingizni obod qilishda sustkashlik qilmang bechora bolam nima qiladi hozir menga bir kor hol bo'lsa deb oxiratingizni obod qilishda suskashlik qilmang oradan yigirma yil o'tsin o'ttiz yil o'tsin hech qaysi sizni yoningizda qolmaganini ko'rasiz siz o'zingizni o'ylang aytaylik istisno tarzida kimdir kelib yo'q men mana vafodorman degan taqdirda ham dunyoda allohni oldida sizga vafodor bo'lolmaydi baribir biz buni boshqa suralar tafsirida aytdik sohiba bo'lgan xotinlar insondan qochadi qiyomatda oddiy xotinlargina emas sohiba bo'lgan xotinlar ota onalar farzand hammasi o'tkinchi olloh insonga mana shunaqa qilib amal qilishligiga targ'ib qilgan bu narsalarga aldanma buni eng ochiq bir misoli alloh taolo oyatda aytadi mana qarang kaf surasini qirq oltinchi oyatidayrun mol dunyo deysizmi bola chaqa deysizmi ziynat bular xolos dunyo hayotida degan endi o'tkinchi yani, narsa ziynat nima degani ayollar masalan yuziga krem qo'yadi qarang man ko'ziga surma qo'yadi qancha turadi shu ziynat o'z uz o'zidan ma'lumki uch kun to'rt kun turadi o'tib ketadi shu bilan ko'ziga surma qo'ysa uch kun to'rkunda shu bilan yana tarqab ketadi yuziga krem sursa uch kun torkunda yuvilib yo'q bo'lib ketadi ziynat degani o'tkinchi degani shuni bilib oling olloh aytyaptiki dunyoda mol dunyo bormi bola chaqa bormi ziynat u shuncha o'tib ketadi hammasi nima qoladi insonda al baqiyatu inda robbik degan boqiy qoladigan solih amallar robbingiz huzurida yaxshiroq savoblikdir va umid qilinishga orzu havas qilishga o'sha yaxshidir degan hech bolamga bir narsa qilib beray deb orzu havas qilmang xotinimga bir narsa qilib beray uy joylik qilib ketay shularni deb orzu havas qilmang u orzu havaslar hech qaysi qolmaydi olloh huzuriga bir narsa taqdim qilishga orzu havas qiling <laughs> ana shu olloh aytyaptiki xayrun amala shu orzu havas qilishga yaxshi arziydigan narsalar ollohni yuzi boqiy qoladi deganda ya'ni ollohni zoti degani bu chunki yuzi boqiy qolib qolgan joyi yo'qolib ketmaydi alloh taoloni allohga <laughs> o'zi jism ham nisbat berilmaydi taqsim ya'ni lekin ana shu ollohni yuzi boqiy qoladi deganida kinoya borki ollohni yuzi uchun qilingan amallar ham boqiy qoladi shuning uchun jannat boqiy mana va o'sha ollohni yuzini istab qilinmagan amal kufr amallar fizq amallar ham boqiy azobda qoladi demak allohni yani. yuzi yani boqiy degani ana shu yuz uchun qilingan amallar ham boqiy degani ollohni yuzi uchun amal qiladi mo'min mana biz buni suralar tafsirida aytdik musulmon odam yetim miskinga taom bersa deydi biz sizlarni ollohni yuzi uchun taomlantiramiz sizlardan mukofot shukrona kutmaymiz demak mo'min ollohni yuzi uchun amal qilsa ollohni yuzi boqiy bo'lgandek bu amal ham boqiy qoladi mana shugina insonga foyda beradi ammo zuljalal val ikrom degani bo'lsa bu ollohni yuzining sifati va allohni o'zini zotini ham sifati irobda zuljalal val ikrom qarasangiz mana rof bo'lib turibdi shuning uchun vajhga qaytadi bu lekin, lekin aslida allohni yuzida bu sifatlar bo'lganidek o'zi zotida ham bu sifatlar bor ya'ni jalolat va karam jalolat nima degani buyuklik degani karam esa saxovat degani bu oyatni ikki xil tafsir qilsak bo'ladi birinchisi jalolat va karam egasi bo'lgan robbingizning yuzi boqiy ikkinchi tafsiri robbingiz jalolat egasi ya'ni buyuklik egasi agar sen uni buyuklasang u seni izzat ikrom bilan siylaydi masalan jannat ahli haqida Alloh gapirganda ulaika fi jannatin mukromun deydi ular jannatda izzat ikrom qilingan zotlardirlar demak ikkinchi tafsir bo'yicha zul jalal, jalolat allohga karam esa allohdan Tushunarlikmi? siz allohga jalolatini isbot qilsangiz ya'ni jalolati degani buyukligi sizni hayotingizda olloh eng buyuk darajada bo'lsa yuqorida aytganimizdek xotinim demaysiz ollohni amri tursa bolam demaysiz ollohni amri tursa yoki ayol erim demaydi yoki otam onam demaydi eng jalil zot uni hayotida olloh bo'ladi jalil degani buyuk zot birinchi darajalik zot agar shunday bo'lolsangiz endi ikromni ollohdan kutavering aika fi jannati mukromn degan ana o'shalar jannatda ikrom qilinadi ya'ni izzat ikromdalar demak ollohni buyuklash sizdan sizni izzat ikromlik qilish ollohdan bunga o'xshash yana bitta oyat hua ahlu ahli mag'firat deydi olloh o'zini qarang alloh taqvo va mag'firat ahlidir nima degani mana shu oyatni ma'nosi olloh taqvo va mag'firat ahlidir degani ya'ni siz ollohga taqvo qilsangiz sizdan taqvo undan esa mag'firat degani sizdan ollohga nisbatan taqvo bo'ladi ollohdan sizga esa keyin uni evaziga mag'firat bo'ladi mana <laughs> bu oyatda ham shunaqa tafsir qilsak bo'ladi ikkinchi tafsir bo'yicha deyapman ya'ni zul jalal val ikrom deganda sizdan olloh Allah taologa jalolat ollohni buyuklash ollohdan sizga esa izzat ikrom bu ikkinchi tafsir ammo birinchi tafsir bo'yicha ikkalasi ham allohni o'zini sifati bo'ladi ya'ni alloh o'zi jalolat egasi va <laughs> o'zi izzat ikrom egasi ya'ni ham uni buyuklash kerak ham ollohni izzat ikrom qilib hurmatini joyiga qo'yishlik kerak ikki tafsir bir biriga hech qanday zid joyi yo'q bir birini to'ldiradi mana shu kalima zul jalal val ikrom duoda vasila qilinishi kerak bo'lgan kalimalardan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar ya zaljalali val ikrom ya zal jalal val ikrom kalimasini aytish bilan alloh taologa yolvoringlar deganlar shuni lozim tutinglar duolaringni doim duo qilsangiz mana shu kalimani aytib duo qiling ya yazaljalal val ikrom allohga vasila bu celalet, yani. izzet, ikram, sen jalolat buyuklik ya'ni va izzat ikrom egasidirsan deb duo qilishlikni lozim tutishlikni rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurganlar bu duoni vasilalaridan endi oyatda bir narsaga e'tibor beraylik alayha fan alayha Arz. yer ustidagi hamma narsa foniy mana bu dalilki qiyomat kunida sur chalingan vaqtda jannatdagi narsalar o'lmaydi olloh chunki yer yuzidagi narsalar foniy deyapti boshqa oyatlarda umumiy kelgan to'g'ri masalan yuqorida qasos surasini oyatini o'qidik sakson de, şey sakkizinchi dedi olloh hamma narsa halok bo'ladi ollohni yuzigina boqiy dedi lekin o'sha hamma narsadan murod ham hayot dunyodagi narsalar halok bo'ladi surga dam urilganda jannat cennet ahli jannatdagi narsalar o'lmaydi yerdagi narsalar o'ladi jannat yaratilingandan boshlab abadul abad boqiy hech qachon jannat unda o'lim yo'q masalan jannatdagi hurlar o'lmaydi jannatdagi vildanu muhalladullar o'lmaydi qiyomatda ham o'lmaydi undan keyin ham o'lmaydi ya'ni mangu bolachalar jannatdagi hayvonlar ham o'lmaydi nozil ne'matlar hech narsa o'lmaydi jannatda ana shug uchun ham oyatda kullu man alayha ya'ni alal arz yer yuzidagi hamma narsa foniy deyapti olloh qiyomat yer yuzidagi va biz bilgan koinotdagi mavjudotlarga bo'ladi ammo jannat ahlidagi esa jannatdagilar ular o'lmaydi ular foniy emas ya'ni chunki jannat ham o'sha vajhu robbik ostiga kiradi robbingizni yuzi boqiy dediku de olloh jannat nima uchun yaratilingan robbimizni yuzini ko'rish uchun yaratilingan va robbimizni yuzini istab amal qilganlar uchun yaratilingan demak ollohni yuzi boqiy ekan ollohni yuzini ko'riladigan joy ham boqiy va ollohni yuzi uchun qilingan amallar ham boqiy bo'ladi shu uchun jannat yo'qolmaydi ammo nimaga do'zax yo'qolmaydi desangiz chunki shunga amal qilmagani uchun jazo o'laroq do'zax ham yo'qolmaydi demak ollohni yuzini istab amal qilganlar uchun mukofot tarzida bo'lgan jannat ham yo'qolmaydi va shu ollohni yuzi uchun amal qilmaganlarga jazo bo'lgan do'zax ham hech qachon yo'qolmaydi keyingi oyatda olloh taolo aytadiki a robbi yigirma sakkizinchi oyat ey inson va jinlar robbilaringni qaysi ne'matini yolg'on deb olasizlar ya'ni <laughs> mana shu gaplar yolg'onmi aytinglarchi qaysi yolg'on shu gaplarni hammasi rost faqat odamlar unutib qo'yadi buni eslatib turishlik kerak odamlarga yigirma to'qqizinchi oyatda undan ollohdan samovat va yerdagi barcha kishilar so'raydi har kun u bir ishdadur işte ollohni tasavvur qiling hozir dunyoda inson yetti milliardga yetgan bo'lsa insonni o'zi hali bu endi boshqa hayvonotlarni olib qarang milliard milliard hayvonotlar ehtimol uni hisobiga yetib bo'lmaydi koinotdagi mavjudotlarni yani ana shular hammasi ollohdan tinmsiz so'rayapti kimnidir rizq so'rayapti ovqat kimdir suv so'rayapti alloh taolodan kimidir kasal shifo so'rayapti kimdir farzand so'ragan kimidir o'ziga juft so'rayapti kimnidir sabr so'rayapti o'ziga va hokazo butun koinotdagi hamma narsa ollohdan tinimsiz so'rayapti hozir <laughs> shunaqangi programmalar <laughs> chiqdi uni ochib qarash kerak odamni bir tafakkurini ochadi insonni yer yuzida tug'ilib turgan insonlarni va o'layotgan insonlarni sanog'ini ko'rsatib turadigan bir programmalar chiqdi ochib qarab tursangiz soniyasiga bitta odam tug'ilyapti soniyasiga bitta odam o'lyapti xuddiki sekundlar o'tgandek odamlar o'lyapti tug'ilyapti har soniyada endi bu faqatgina o'lib tug'ilayotgani qanchasi boshiga balo kelib yotibdi qanchasi shu boshidan baloni artishni işte ollohdan so'rab yotibdi bu hali odamlar maxluqlarni qo'yavering endi qanchasi har bir soniyada tinimsiz qanaqadir bir ishlar bo'lyapti hamma so'rab so'rabyotdi alloh taolo endi ollohni qudratini tasavvur qilavering shularni hammasiga olloh ehtiyojini rizqini hayotini o'limini yetkazib turibdi degan mana shu har kun olloh bir ishda işte. tinimsiz olloh charchoq bilmaydi qudrati buyukligini qarang va bir ish uni boshqa ishdan mashg'ul qilmaydi kimnidir dunyoni bir chetida jonini olayotgani kimgadir dunyoni narigi chetida jon berishligidan uni mashg'ul qilmaydi dunyo podshohiga qarasangiz mana man degan podshohlar ilohliyni ido qilgan podshohlar ham bir ishni qilsa boshqasidan mashg'ul bo'lib qoladi chalg'iydi ya'ni lekin ollohni qudratini qarang hech narsadan chalg'imaydi hamma narsa undan so'raydi bu targ'ib insoniyatga sen ollohdan sen ham so'raver men so'rasam shuncha narsa o'zi ollohdan shuncha narsa so'rab yotibdi men ollohni majbur qilib qo'yamanmikan deb o'ylama so'raver olloh uni sha'ni shu deyapti dunyoda shunaqa his qilasiz masalan bir odam chiqib bir odamga bir savol bermoqchi bo'lsa uyaladi gohida shuncha odam savol berib yotibdi vaqti yo'q bo'lsa kerak men ham savol bersam hozir bezovta qilaman deydi yoki bir so'rasam bir narsani deydi bu insonda lekin ollohda unday emas buni his qilasiz o'ziz siz o'tirib so'raysiz shu siz so'rayotgan vaqtingizda ma'lumki yoningizda yana kimlardir ham so'ragan ikkalangizni ham olloh beradi ana shunda ollohni qudratini his qilasiz mana shu oyat xayolingizga samovat yerdagi hamma kishilar bormi narsalar bormi hammasi undan so'raydi har kun olloh bir ishda işte. hech narsa uni bir narsadan mashg'ul qilmaydi endi bu oyatni aytilar ekan insonni hayoliga bir hayol kelishligi mumkin demak ollohdan hamma narsa so'rab yotgan bo'lsa biz bir amallar qilmasak olloh bizdan bir chalg'ib qolsa kerak inson dunyo hayotda shunaqa his qiladiku masalan bir dushmaningiz bo'lsa boshiga tinimsiz bir kulfatlar balolar kelsa ha o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi deysiz menga vaqt qolmadi o'zi bilan o'zi bo'lib yotbdi hozir biz uni xayolida ham yo'qmiz hozir deb ancha xotirjam bo'lasiz uni yomonligidan yoki jazosidan qutuldim deb o'ylaysiz o'zini tashvishi o'ziga kifoya hozir deysiz inson ollohni ana shunaqa deb o'ylamasligi uchun demak tinimsiz hamma narsa so'rab yotgan bo'lsa men bir chegida e'tiborsiz qolib ketsam kerak amal qilmasam ham qutulib qolsam kerak deb o'ylamasligi uchun keyingi oyatda olloh aytadiki degandan keyin o'ttiz birinchi oyatda ey ikkita yuk egalari inson va jinlar sizlarga biz hali bo'shaymiz olloh tinimsiz ishda işte degani ollohni ezidan chiqib qolasizlar deb o'ylamanglar o'zinglarni o'zi bilan o'zi bo'lib qoldi olloh ovora bo'lib biz izidan chiqib ketsak kerak bitta ikkita odam menga o'xshagan bechoralar bir chekkada amal qilib o'lib ketsam nima amal qilsam ham ollohni ezidan chiqib ketsam kerak deb o'ylama <laughs> sizlarga hali biz bo'shaymiz deyapti bu katta tahdid bu ya'ni masalan bir odamga aytasiz hali sen bilan ishimiz bor hali deysiz hali sen bilan gaplashadigan gaplarimiz şey bor deysiz bu tahdid bu ya'ni meni <laughs> esimdan chiqib <çıxı gülüyor> qoldi deb o'ylama degani olloh insoniyatga <laughs> va jinga tahdid qilyaptiki ey yuk egalari hali sizlarni ekalalaringga biz bo'shaymiz biz shundoq ham olloh o'zi mashg'ul emas lekin bo'shaymiz degandan maqsad bu yerda vaqtinglar keladi degani dunyo <laughs> sizlarni hisob kitob qilinadigan vaqt emas hali o'ylamanglar olloh mashg'ul bo'lib bu qolgan bugun ertaga bo'shaydi bu şey ekan deb yo'q bugun ham olloh aslida sizlarga bo'shashlikka qodir lekin vaqt emas bugun sizlarni hisobinglarni vaqt emas ertaga hali sizlarga qiyomatda hisobinglarga alohida vaqt ajratganmiz degani bu tahdid inson dunyoda olloh unga jazo bermasa o'ylamasin allohni e'tiboridan chetda qolib ketdim men deb alohida vaqt ajratib senga jazo kuni belgilagan qiyomat ana o'shanga qoldirgan endi inson bilan jinni as saqolan deb nomlandi qarang ey ikkita yuk egalari saqolan degani siqol yukdan olingan ey ikki yuk egalari sizlarga hali biz bo'shaymiz mana shu oyat dalilki borliqdagi mukallaf maxluqot faqatgina inson bilan jin shuning uchun olloh ularni saqolan ya'ni yuk egalari deb nomlayapti borliqda faqat inson bilan jinnigina yelkasiga yuk tushirilgan ya'ni omonat din qolgan narsalar mukallaf emas farishtalar mukallaf bo'lgan taqdirda ham ularni mukallafligi noqis mukallaflik ya'ni imtihonsiz mukallaf bo'ladi inson bilan jingina imtihon tarzida unga taklif olloh tomonidan ya'ni vazifa jo'natilingan imtihon tarzida inson bilan jingina shu borliqni yuki ya'ni borliqqa shu zararni yeyadigan og'irligi tushadigan inson bilan jin boshqa biror maxluqotni borliqqa og'irligi tushmaydi farishtalarni borliqqa og'irligi tushmaydi hayvonot bormi qurt qumusqa o't o'lan borliqqa og'irligi tushmaydi borliqqa og'irligi tushgan maxluq bor yo'g'i ana shu ikkita inson bilan jin ya'ni butun borliq shundan bezor shundan og'rib turadi inson bilan jindan ana yani shu uchun bu ikkalasini saqolan deyiladi ya'ni yelkasiga yuk ortilgan maxluqlar va borliqqa og'irligi tushaydigan maxluqotlar va qiyomatda yelkasiga yuk ko'tarib keladigan maxluqotlar boshqa hech maxluqot qiyomatda yelkasiga yuk ko'tarib kelmaydi keyingi oyatda olloh aytadi فبأي آلاء ربكما تكذبان ربنا جزنا خيس آيات لنا يلغون دي سلر إيه إنسان بلن جن ومن كين آيات أتس آيات الله تعالى يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ey jinlar va insonlar jamoatlari agar sizlar samovat va yer qutblaridan chiqib ketishga qodir bo'lsanglar chiqib ketinglar chiqib ketaolmaysizlar illom agar sulton bilan chiqib keta olasizlar osmonlaru yerdan chiqib ketishga olloh insoniyat bilan jinlarni targ'ib qilyapti qarang lekin e'tibor bering nega oyatda birinchi jinlar keldi insonlar emas avvalgi oyatlarga qarasak birinchi inson kelgandi masalan insani va min min masalano'n beshinchi oyatda o'n to'rtinchi oyatda alloh taolo birinchi insonni gapirib keyin jinni gapirgandi yaratilish bosqichlarida lekin koinotdan chiqib ketinglar degan oyatni ma'nosida nima uchun birinchi o'rinda jinlar gapirildi ey jinlar jamoati va insonlar jamoati keyin insonlar jamoati gapirilyapti chunki koinotdan chiqib ketishga qudrat insondan ko'ra jinda aslida kuchliroq inson chunki loydan u ya'ni tortish kuchi insonni yer tortish kuchi kuchliroq insonga nisbatan jinlar bo'lsa tutundan dedik yani, tutun chiqib ketishligi osonroq ana shu uchun birinchi jinlar gapirilgan qani ey jinlar jamoati keyin insonlar gapirilyapti sizlar ham yana ey insonlar jamoati agar osmonu yer qutblaridan chiqib keta ketaolsanglar chiqib ketinglar deyapti bu nima degani ya'ni, yani mana olloh qiyomat haqida gapirar ekan ertaga qiyomatda sizlarni hali biz azoblaymiz agar amal qilmasanglar sizlarga vaqt ajratganmiz ekan va dunyoda shu uchun amal qil derkan olloh insoniyat bilan jinga agar yoqmasa chiqib ket deb bu yerda tahdid qo'ygan bugun bir jinoyatchini ushlanadi qarang jinoyatchini ushlaganda inson ojizligidan birdaniga ushlagan zahoti jinoyatchini qo'l kishan soladi shuning uchun ham mana polislarga qarasangiz belida zanjir qistirib yuradi to'g'rimi shundoq jinoyatchini ushlagan zahoti qo'l kishan soladi uni olib borib qamoqxonada keyin ustidan zanjirband qilib uni panjara ortiga qo'yib qo'yilnadi biror joyda ko'rganmisiz bir jinoyatchini qo'l bog'lamasdan olib ketilayotganligini yoki qamoqxonaga olib borib eshiklar ochib qo'yilinib unga ustiga ustak chiqib ketsang chiqib ketaver deb qo'yilganini ko'rganmisiz yo'q chunki bu insonni ojizligidan inson o'ziga nisbatan jinoyat qilgan odamini kuchi yetmasligini biladi unga nisbatan qochib ketish imkoni borligini biladi shuning uchun qo'liga zanjir soladi oyog'iga kishan soladi va uni panjara ortiga o'tkazib qo'yadi lekin olloh inson bilan jinga buyruq jo'natar ekan buyruqqa amal qilmasang jinoyatchisan der ekan lekin olloh inson bilan jindan qo'rqmaydi balki inson bilan jinni olloh taolo jinoyat qilsa ham yer yuzida qo'l oyog'ini ochib qo'ygan kishan solib qo'ymagan balki kerak bo'lsa targ'ib qilgan xuddiki qamoqxonani eshigini ochib qo'yib jinoyatchilarga qo'lingdan kelsa chiqib ketaver deganga o'xshab unday demaydi de inson lekin olloh inson bilan jinga ana shunaqa degan ey inson bilan jin xohlasanglar chiqib ketinglar mana yer qutblaridan yer sayyorasidan bor boshqa sayyoralarga yashanglar boshqa sayyoralardan ham chiqib ketaveringlar xohlasanglar osmonlar qutblaridan ham chiqib ketinglar agar qodir bo'lsanglar olloh sizlarni jinoyatchi dedi agar amal qilmasanglar azoblayman dedi agar bu narsalar sizlarga yoqmayotgan bo'lsa chiqib ketinglar qochib ket agar qochib ketolag qochib ketolmaysan bugun insoniyat qiziq bir odamlarni davlatda chiqargan qonuniga bo'ysunishini shart bo'ysunmasangiz aytadi bo'lmasam bor chiqib ket deydi tabiiyki <türk> siz aytasiz nimaga chiqib ketaman men shuning uchun mol mulkimni uy joyimni qarindoshimni tashlab chiqib ketishim <türk> <türk> kerakmi desangiz aytadiki a unday de bo'lsa indamay yashaginda fitna qilmasdan deydi yo bunga ko'ngin yo bunga ko'ngin ya'ni shu davlatda yashayapsan ekan shu davlat qonunlariga bo'ysunib yashagin yoqmayaptimi bor chiqib ket deydi endi inson shunday <laughs> deyishga haqqi bor ekan o'zi yaratmagan holbuki u davlatini o'zicha qonun ishlab chiqaryapti endi allohni insoniyatga shunaqa deyishga haqqi bormikan olloh insoniyatga shunaqa deyapti ham ey insonlar va jillar jamoati men sizlarni yaratdim shu yer quyosh shu sayyoralarni sizlarga xizmat qiladigan qilib qo'ydim endi oldinglarda ikki yo'l bor xuddiki sizlar o'zinglarni fuqarolarga aytganlaringdek yoqsa shu shariatga bo'ysunib yasha ollohni qonuniga xuddiki sen yuqorida o'zingni davlatingni fuqarosiga aytganingdek yoqsa indamay yasha shu yerda bo'ysunib shu qonunlarga ollohni qonunlariga bo'ysunishni işte istamayapsanmi yoqmayaptimi unda chiqib ket bu yerdan xuddiki o'zing davlatingdagi bitta fuqaroga shunaqa deysanku meni davlatimda mana shu qonun qonun deysan yoqmayaptimi bor chiqib ket boshqa davlatga yasha borib o'sha o'zing yaxshi ko'rgan davlatingga yasha deysan olloh inson bilan jinga ham xuddi shu tahdidnib qo'yyapti oldingda ikki yo'l bor yoki ollohni qonunlariga shariatga bo'ysunib yashaysan shu yer yuzida yoqmayaptimi bor chiqib ket degan nimaga chiqib ketaman qayerga boraman deysan a unda fitna qilmay yashagin xuddiki sen o'zing dunyoyingda odamlarga aytganingdek modomiki yoqmayaptimi chib ketish ham yoqmaydimi <laughs> unda fitna qilmay yashagin shu davlatda deyiladi nimaga chiqib gapiraverasan ha deb shu davlatni yomonlayverasan shu qonunlarni gapiraverasan chiqib ketadigan joying yo'qmi fitna qilmay yashaginda endi deydi xuddi shu gapni senga olloh aytyapti axir ollohni qonuni bo'yicha yasha hop ollohni qonuni bo'yicha yashashni istamasang ham damingni ichingga yutgunda chiqib har narsani gapiravermay dinni yomon ko'ravermay yomon ko'rsatavermay indamay fitna qilmasdan yasha ollohni yerida ehtimol yahudiy bo'lsang yahudiy bo'lib o'lib ket lekin birovga fitna qilma xristian bo'lsang xristian bo'lib o'lib ket olloh huzurida jazoingni olasan kommunist bo'lsang kommunist bo'lib o'lib ket olloh huzurida jazoingni olasan hech kim senga dunyoda hech narsa demaydi lekin fitna qilma musulmonlarga ya'ni chiqib yomonlama dinni yomon ko'rsatma ollohni shariatini yo yasha yo indamay yasha tushunarlimi yoki ollohni shariati bo'yicha yasha shu yer yuzida yoki indamay yasha fitna qilmasdan xuddiki sen o'zingni davlatingdagi fuqarolaringga aytgan gapni gaplarini o'zi yosh qonunlarga bo'ysunib yasha yoqmasa ham yoki bo'lmasam indamay fitna qilmay yasha yoki uchinchi yo'l bor chiqib ket bor osmonu yerdan chiqib ketaolmaysanku olloh shuning uchun insoniyatga aytyapti mana yo'linglar ochiq agar qodir bo'lsanglar osmonu yer qutblaridan chiqib ketishga chiqib ketinglar deyapti inson yigirmanchi asrga kelib koinotga qadam qo'ygan paytida xosatan mana shu ruslar birinchi bo'lib qadam qo'ydi deyiladi koinotga shu xalqda bir shunaqangi xillik bor manmanlik ularni bir aytgan gapi bordi biz koinotni zabt etdik inson koinotga rostdan qadam qo'ydi yer qobig'ini yorib chiqib ketdi shunda inson o' o'zidan ketib qoldi biz koinotni zabt etdik dedi lekin Kinchalik inson bildiki bugun koinotga chiqib yaxshiroq koinotni kuzatib koinotni zabt etishni qo'ying koinotni ilm bilan ham zabt etib bo'lmas ekan uni koinotni zabt etish degani haligi chegaralariga borib yetib oxiriga nihoyasiga yetishni qo'ying ilm tafakkur bilan koinot chegarasiga yetib bo'lmayapti buni bir misolini aytsak qo'pol bo'lsa ham 1 gektar yerda olasiz haligi gekta bir gektar yerda atrofini aylantirib panjara bilan qo'riqxona qilib chiqasiz bir gektar yer keyin haligi og'ilxonada bog'lab o'tirilgan bir eshakni olib kelasizda bechorani bo'ynidan ipni yechib shu bir gektar yerga qo'yib qo'yibyuborasiz shunda haligini endi xursand bo'lib dumini ko'tarib chopishini ko'ring men ozod bo'ldim deb o'ylaydi eshakda de u kallasi ishlamaydi sen ozod bo'lding degani hali shu kallangga yarasha ozod bo'lding ya'ni shu bo'yningdan arqoning yechildi xolos oxir oh, oqibat oh, dumingni ko'tarib chopgan taqdiringda ham shu hojing belgilab bergan bir gektar yerni ichida chopasan to'g'rimi men yer yuzini zabt etdim deb o'ylab yugurib yuradi qarasangiz eshak dumini ko'tarib holbuki u o'sha hojasi belgilab bergan panjara tortib qo'ygan qo'riqxonani atrofida dumni ko'tarib yugurib yuribdi ya'ni shuni ichida yuguradi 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 borib qarasa baribir u qamoqxonada ekan hali u panjarani ichida ekan bir gektar yerni ichida ekan u misol tarzda aytyapman odam zoti ham xuddi shunga o'xshadi koinotga birinchi qadam qo'ygan paytda mana chiqib ketdik biz yer yuzidan koinotni zabt etdik deb gapirishdi lekin yuqoridagi eshakka o'xshagan ekan aslida xuddiki qo'riqxonani ichida aylanib aylanib keyin borib qarasa hali panjara bor ekan oldida endi bo'ynidan arqon yechilgan ekan xolos u bechorani inson ham koinotga chiqib bugun tushunib yetdi hech koinotni zabt etib bo'lmaydi u haqiqiy zabt etishini qo'ying ahl bilan ham hattoki bir ilmi fan bilan ham zabt etib bo'lmayapti koinotni ya'ni nihoyasiga yetib bo'lmayapti olloh shu uchun hech xavotirlanmay haligi inson bir eshagini hech xavotirlanmay bo'ynidan ipini yechib yuboradiyu qo'riqxonani ichida chunki nima bo'lganda ham insoniyatga xuddi shunaqa olloh taolo tahdid qilgan ya'ni unga olloh ipini yechib yuborgan ey inson va jinlar jamoati chiqib ketinglar mana degan samovat va yer qutblaridan qodir bo'lsanglar chiqib ketolmaysizlar degan chiqib olsanglar ham illoki bir sulton bilan chiqib keta olasizlar sulton ya'ni uni har xil ma'nolari bor sultonni birinchi ma'nosi ilm fan degani hujjat degani qur'onda sulton ilm ma'nosida keladi bu judayam katta bir hozir qur'onni mo'jizasi bu ikkinchi ma'nosi sultonni hukumat kuch degani masalan sulton deyiladiyu sulton degani katta kuchi bor odam degani qur'onda sulton kalimasi odatda ana shu ikki ma'noda keladi faqat demayapman odatda ko'pincha ya'ni, <laughs> yani. birinchisi ilm ma'nosida hujjat ma'nosida ikkinchisi hukumat kuch ma'nosida keladi demak qarang olloh taolo insoniyatni va jinlarni yer osmon qutblarini zabt etishga targ'ib qilganda olloh shu darajada insonga haligi qo'rqmasdan insondan jindan ya'ni xotirjamlik bilan shunday insonga ishora ham qilib qo'ygan qanday qochib ketishligi mumkinligini chunki qochib ketolmasligini biladi misol tarzda <coughs> aytaman tasavvur qiling yuqoridagi aytganimizdek bir qamoqxonada bir jinoyatchini ushlab o'tirilibdida unga tasavvur qiling mirshablar o'rgatyapti eshikni ochasan eshikni ochganingdan keyin mana koridordan mana bu joyga qarab yugursang katta darvoza bor darvozani bu yog'idan o'tsang bir eshik bor u yoqdan chiqib keta olasan keyin u yoqda boshqa narsa bor u yoqdan ham bu tomondan o'tib chiqib keta olasan deb tasavvur qiling o'zi o'rgatib beryapti shunda bu jinoyatchi shubhaga tushishi kerakmi ya'ni bu odam meni qamab o'tirgan joyida nima uchun menga chiqib ketish yo'llarini o'rgatyapti demak hozir bu odam shu darajada kuchiga ishonadiki men qochib chiqib ketib uni ko'ziga ko'rinmay ketgan taqdirimda ham meni ushlab kelishga qodirligiga ishonyapti bu odam to'g'rimi ana shu uchun qochib ketish yo'llarigacha menga ishora qilib beryapti biz buni misol tarzda aytdikolloh insoniyatga ibrat bo'lsin uchun va jinlarga ibrat bo'lishligi uchun koinotdan yer va osmonlardan chiqib ket degan qanday qilib degan savol tug'iladiku keyin o'rgatyapti mana shu narsani olloh qanday qilib deysanmi chiqib keta olishlik uchun sen mana sulton bilan chiqib keta olasan yani. degan sulton degani birinchi ma'nosi <laughs> nima dedik de ilm fan ya'ni sen yani o'rgan fizika qonunlarini ilm fanni o'rgan fizika qonunlarini <laughs> o'rgansang organ, yerdan chiqib keta olasan mana fizika qonunlaridi reaktiv kuchni o'rganildi reaktiv kuch orqali reaktiv raketalar yasalindida yer qutbidan chiqib ketildi rostdan <laughs> insoniyat yer qutbidan chiqib ketdi nima bilan chiqib ketdi olloh o'rgatib qo'ygan narsa bilan chiqib ketdi sulton bilan chiqa olasan degandi ya'ni birinchisiki ilmi fan hujjat bilan chiqa olasan o'rgan degan ikkinchisi quruq ilmi fan bilan chiqib bo'lmaydi albatta o'sha ilmi fanni kuchi bilan chiqa olasan ya'ni yuqorida aytilgandek reaktiv kuch bilan sulton ana shunaqa narsa degani kuch ya'ni olloh o'rgatib qo'ygandi ikkalasini ham ilmi fan va shu ilmi fan orqali keyin reaktiv kuch mana shu reaktiv kuch bilan chiqib keta olasan deb o'rgatib qo'ygandi degan ilm fan va kuch bilan chiqib keta olasizlar bu nimadan darak ekan bu insonga tanbeh ekanki o'ylab ko'r sen yuqorida aytilgandek qamoqxonani zobiti senga qochib ketishni o'rgatayotgan bo'lsa bu shubhaga soladimi seni bu yerda bir gap bor deysan nimaga meni qochib ketishni o'rgatyapti menga demak shu darajada qudrati kuchli men qochib ketsam ehtimol orqamdan otib yuboradi yoki ushlab kela oladi baribir keyin yomon jazo beradi qochding deb deb shubhalanasan to'g'rimi mana olloh ham senga yer va osmon qutblaridan chiqib ket deyotgani seni ana shunday shubhaga solishligi kerak nimaga olloh menga qochib ket deyapti qiyomatdan avval qochib qol kal, qochib qola olasanmi deyapti demak bu insonni shubhaga solish kerak qochib qololmaskanman shu uchun robbim menga xotirjamlik bilan o'rgatyapti qanaqa qilib qochishlikni qochsa agar rostdan inson qocholmaydi inson bugun tushunib yetdi yer sayyorasi o'limga mahkumligini chunki quyosh o'limga mahkum quyosh o'lsa yer o'ladi tamom koinot o'limga mahkumligini insoniyat tushunib yetdi shuning uchun bugun insoniyat endi boshqa joyga qochib ketishga u yerda o'ziga bir makon tayyorlashga harakat qilyapti lekin tushunib yetyaptiki baribir tugaydi bir kun chunki inson o'ziga eng yaqin sayyoraga qochib ketishga harakat qilyapti bugun masalan mars sayyorasiga u yerda borib obod qilmoqchi lekin katta kuch kerak ekan o'sha mars sayyorasiga qochib ketishlik uchun ham eng yaqin sayyoraga hali bu inson hozirgi kunda qo'lida mavjud bo'lgan reaktiv raketalari bilan mars sayyorasiga yetib olishlik uchun olti oy vaqt kerak endi u sayyoraga yetib olishlik uchun ham energiya kerak olti oy vaqtni o'zigina emas energiya energiyani qayerdan oladi uni quyoshdan olaman deyapti quyosh ham kifoya emas yoki boshqa sayyoralarga ge, boshqa galaktikalarga chiqib ketishlik uchun energiya kerak ana shu sulton degani alloh aytyaptiki agar senga ollohni qonuniga bo'ysunish işi yoqmasa chiqib ket shunaqa chiqib ketki ollohni qonunlaridan olloh yaratgan energiyalardan sultonlardan foydalanmay chiqib ket qo'lingdan keladimi qo'lingdan kelmaydimi unda indamay yashagin yuqorida aytganimizdek bugungi kunda bitta davlat bir fuqarosi unga isyon qilsa aytadi bor chiqib ket deydi shunday qo'lidan uni pasportini fuqaroligini ham olib qo'yadi qanday chiqib ketaman deydi men qayrdan <mimkiden> bilay deydi qani borchi shu davlatga ta'na qilasan ta'na qilasan shuni fuqaroligini olib qo'ysa sendan qani biror joyga bora olasanmi deydi borchi deydi bora olmayman desa unda nima yashagin fitna qilmasdan deydi Ha, xuddi shunga o'xshab Alloh senga aytayapti. sen koinotdan chiqib ket yerdan chiqib ket shunday chiqqinki ollohni energiyalardan foydalanmay chiqib ket imkoni bormi bu narsani inson bugun koinotga chiqayotgan bo'lsa Allohning energiyalaridan foydalanib chiqyapti olloh yerda yaratib bergan energiyani olyaptida koinotga chiqyapti yo'q sen yerda olloh yaratgan energiyasiz chiqchi chiqaolmaysan koinotga chiqqandan keyin ham Çık koinotdagi olloh yaratib qo'ygan energiyalardan foydalanmay suzchi koinotda olmaysan majbur ekan ekankusan demak mana ollohga bo'ysunishga ollohni ne'matlariga muhtojlikka majbur ekan ekankusan nimaga shariatga bo'ysunmayman deysan unda ana shu uchun keyingi oyatda aytyaptiki qaysi robbingni ne'matlarini yolg'on deya olasizlar ey inson bilan jin yerdan koinotga chiqsang ham robbingni ne'mati bilan chiqyapsan koinotdan boshqa bir sayyoraga borsang ham robbingni ne'mati bilan boryapsan qaysi yolg'on bu gapni ayt ay, ay. lahul hukm hukm ungaginamikan baribir ollohga qaytishga majburmikansan unda nimaga ollohga shariatga qaytishga istamaysan majbur xohlagan xohlamagan ollohga qaytyapsanku mana kovniy qonunlar bilan demak shar'iy qonunga ham qaytgin endi degan targ'ib bor bu yerda keyingi oyatda Alloh taolo aytadi agar chiqsa nima bo'lishligini ham ogohlantiradi qarang bu ham Allohning qudrati juda buyukligidan alaykuma min narin wa nuhasun fala koinotga chiqqanlaringda deydi de. bu ilmiy bir mo'jiza bu oyatlar qarang insoniyat reaktiv kuch bilan ilmi fan bilan ya'ni sulton bilan yer qutblaridan chiqib ketishi mumkinligi atmosfera qobig'idan chiqib ketishligi mumkinligi koinot aro suzishligi mumkinligiga olloh ishora qilib qo'ygan mana qarang sulton bilan chiqib keta olasizlar deyapti lekin chiqqanlaringdan keyin ham bo'ldi degani emas o'zlaringcha haligi koinotni zabt etdim deb o'ylamanglar agar chiqsanglar koinotga kumsh deyapti sizlarga olovdan iborat sel jo'natiladi jo'natilinadi sel olovdan iborat sel sel degani ya'ni masalan sel keldi deyiladiku suv oqimi olov oqimi jo'natiladi sizlarga ibn abbos roziyallohu anhudan kelgan tafsirda bu shuvazni cho'q deb tafsir qilganlar tutunsiz olov va nuhas bir tafsiri nuhasi tutun degani ikkinchi bir tafsiri irgan mis irgan mis <laughs> jo'natilinadi sizlarga fala tantasiron hech qochib qutulolmaysizlar bu oyat ham katta bir ilmiy mo'jiza oyatlardan chunki insoniyat shu paytgacha koinotni zabt etish haqida o'ylasa xuddiki haligi boqar fermer haqida fikr qilgandek fikr qilardi tovuq boqar fermer fikr qilgandek fikr qilardi ya'ni nima degani tovuq boqar fermerni fikri inson tovuq fermasi tuzmoqchi bo'lsa shunday fikr qiladiki bitta tovuq bilan bitta xo'roz olaman bular tug'adi bir oyda o'ttizta tovuq bo'ladi bir yilda uch yuzta tovuq bo'ladi ularni sotaman qo'y olaman qo'ylar tug'adi bir yil ikki yilda qarabsanki bir yuztaday qo'y bo'ladi qo'ylarni sotaman mol olaman mollarni sotaman keyin uy olaman moshina olaman qarabsanki to'rt besh yil ichida men katta boybachcha bo'lib ketaman ana shu tovuq tovuqbaqarni fikri degani ya'ni faqat qo'shishni biladi ayrishni inobatga olmaydi ya'ni faqat foydani o'ylaydi a u axir favqulodda holatlar bo'lib qolishligi zararlar bo'lib qolishligi bir masalan kasallik kelib hammasi qirilib ketishligi mumkinligi parrandalarni bu narsalarni inobatga olmaydi inson koinotni zabt etish haqida fikr qilar ekan ana shunaqa fikr qiladi avval masalan olti oyda mars sayyorasiga yetamiz bir yilda quyosh sistemasini tark qilib ketamiz yoki o'n yilda masalan o'n yilda quyosh sistemasini tark qilib ketamiz to'rt yilda bitta yulduzga yetib olamiz uni atrofida sayyora bor boramizda uyda yashab ketamiz ana shunaqa boqar fikr qilganga o'xshab fikr qilardi ya'ni faqat qo'shish qo'shish tomonini o'ylaydi ya'ni hozirgi zamon tilida aytganda plus tomonini o'ylaydi minus tomonini o'ylamaydi zarar ehtimoli axir bu yerda qanaqangidir palokatlar bo'lishligi tomonini o'ylamasdi olloh qarang insonni koinotni zabt etishga targ'ib qilgan paytda inson bilan jinni ana shunaqangi xom kalla bo'lmaslikka targ'ib qilyapti sen koinotga chiqding degani energiya bilan reaktiv kuch bilan bo'ldi degani <laughs> emas buni minus tomonlarini ham o'ylab qo'ygin deyapti ya'ni koinotga chiqqan zahoting koinot seni otangni uyi emas u quloch ochib kutib oladigan seni yoki seni mana tinchgina ustia yashab turgan ona zamining emas koinot insoniyat koinotga chiqdi haqiqatdan koinotda bir narsa kuzatildi yerni yerni ustida insoniyat mazza qilib xotirjam yashayotganligini sababi yerni sirtida atmosfera qobig'i bor ekan bu atmosfera qobig'i quyoshdan kelayotgan ultrabnafsha nurlar gamma nurlari rentgen nurlari ko'p mana shunaqangi zararlik nurlarni atmosfera qobig'i ushlab qoladi quyoshdan kelayotgan zararli nurlarni yoki yani koinotdan kelayotgan zararli nurlarni undan tashqari yerni atmosfera qobig'idan tashqari mana biz qolam surasini tafsirida aytdik yerni magnit maydoni bor atrofida yerni magnit maydoni quyoshdan kelayotgan elektronlar oqimi fotonlar deyiladi quyoshdan kelayotgan energiya plazma issiq qizigan energiya va zararli katta bir magnit quyoshdan kelayotgan shunaqangi oqimlarni nurlanishlarni yerni magnit maydoni yerni atrofiga aylantirib o'tkazib yuboradi yerni sirtiga yetib kelmaydi buni biz mana shimoliy qutbda ko'ramiz shimoliy qutbga borsangiz qutb yog'dusi degan narsa sodir bo'ladi osmon har xil zangori yashil ranglarda toblanadi nimadan bo'ladi shu yer o'zini sirtidan yerni magnit maydoni quyoshdan kelayotgan elektron oqimni protonlarni fotonlarni atrofiga tarqatib yuboradi yerda elektron maydoni yerni sirtiga yetib kelmaydi ammo o'sha tarqalgan elektronlar shimoliy qutbga borib uriladi yani ana shu uchun u yerda at atmosferada qarasangiz har xil shunaqangi rang barang narsalar sodir bo'ladi agar inson yer qobig'idan tashqariga chiqar ekan hozir mana shu shuvoz degan ibn abbos roziyalohu anhu tafsir qilgan oyatdagi ayni hodisa sodir bo'ladi ya'ni tutunsiz olov bu nima degani tutunsiz olov quyoshdan kelayotgan plazma energiya quyosh chaqnashi degan narsalar bor quyosh shamoli quyosh chaqmog'i degan narsalar bor quyosh chaqnaganda chaqmog'i sodir bo'lganda quyosh shamoli sodir bo'lganda tonna tonna issiq energiya lavaga o'xshagan energiya olovdan iborat sel quyoshdan yerga qarab oqa boshlaydi nafaqat yerga butun koinotga qarab shuni bir qismi yerga ham yetib keladi lekin olloh yaratib qo'ygan himoya qobig'i atmosfera va uni ustida yerni magnit maydoni mana shuni yerni atrofidan tarqatib yuboradi natijada omonlik bilan esonlik bilan mana shu ona zaminda inson yashaydi kuyib ketmaydi yonib ketmaydi koinotga chiqsa inson yuqorida aytganimizdek otangni uyi emas u seni quloch ochib kutib oladigan yoki mana shu seni himoya qilib turgan bag'riga olib ona zamin emas u to'g'ridan to'g'ri mana shu narsaga yo'liqishga insoniyat majbur bo'ladi quyosh chaqnaganda quyoshdan chiqqan shamollar bir soniya ichida insoniyat oltmish yillab yasagan sputniklarni kuydirib yuborishga <laughs> qodir uni ichidagi hamma elektron tizimni ishdan <içten> <laughs> chiqarishga qodir soniya ichida agar quyoshdan bir chaqmoq kelib qolsa ya'ni katta zaryadlangan zarralar oqimi keladi quyosh chaqmog'i deganda quyosh shamoli deganda shu narsalar tutiladi va bu insonga tanbeh tarzida yer yuzida bo'lgan ham bir ming sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yilda insoniyat endi elektron texnika ixtiro qilib telegraflar telefon simlar vujudga kelgan paytda mana shu quyoshda katta bir chaqmoq sodir bo'lib uni chaqmoqini elektron zaryadi yerni magnit maydonini yorib o'tib yerni sirtiga yetib kelgan bu hali qisman yetib kelganligi bir ming gen. sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yilda insoniyat qo'lida mavjud texnologiya faqat ana shu telegraf sohasi bo'lgan hamma telegraf sohasini kuydirib yuborgan Bu bo'lgan narsa bu tarixda qarasanglar turibdi mana quyoshdan kelgan ana shu elektron chaqmoq u ko'zga ko'rinmaydi u insonga zarari ham yo'q uni ko'rinishidan qisman insonga zarari yo'q ya'ni yerga yetib kelganligidan lekin yer yuzidagi elektron tizimni telegraf simlar telegraf apparaturalar hammasini bir soniyada ishdan chiqarib yuborgan yangidan qayta tiklab chiqishgan keyin ajabmas alloh taolo bugungi insoniyat texnologiyasini ham quyoshdan keyin mana shunaqangi bir elektron chaqmoq elektron shamol orqali bir soniyada yo'q qilib yuborishligi mumkin bugun bugun bu narsani ilm fan tan olib turibdi sputniklarga yerni magnit maydonidan tashqarida suzayotgan sputniklarga eng katta zararli narsa insonni ana shu ellik yillab ishlab chiqargan apparaturasiga bir soniyada un ishdan chiqarayotgan narsa quyosh shamoli insoniyat bugun buni mo'minni qo'ying kofir tan oldi koinot otamni uyi emas ekan ya'ni olti oyda marskga boraman o'n yilda quyosh sistemasidan chiqib ketaman degan narsalar faqat uni plyus tomonini o'ylash mana bunaqanga o'xshagan quyosh shamollari sodir bo'lib qolsa quyosh chaqmoqlari sodir bo'lib qolsa sen o'ylab reja qilgan yuz yillik rejani xuddiki parrandaga bir grip kelib hammasini qirib yuborganga o'xshab bir soniyada insonni hamma texnologiyasini kuydirib yuborishligi mumkin ekan ajab emas yer yuzidagi texnologiya ham quyosh shamoli chaqnashi sababdan bir soniyada yo'q bo'lib ketishligi mumkin hamma elektron tizim ishdan chiqadi insoniyat tosh davriga qaytib qoladi bir soniyada <laughs> ishlatib turgan telefonlaringizmi texnologiya hammasi samolyot vertolyot sputniklar nimaiki elektron tizim bo'lsin bir soniyada quyosh shamol orqali ishdan chiqishligi mumkin olloh insonni koinotga chiqishga targ'ib qilar ekan ehtiyotini olishga chaqirib qo'ygan mana ehtiyot bo'l bir soniyada kuyib ketishing mumkin ey inson va jin ikkalangga minnar olov sil jo'natilinadi bu yuqorida aytganimizdek quyoshdan kelayotgan plazma quyosh shamollari <gibli> va nuhasun degan ya'ni mis mis degan <gibli> ana shu elektron chaqmoq mis oqimi ya'ni elektron zaryadlangan oqim sizlarga jo'natilinadi hech qutulib qololmaysizlar uzoqqa borolmaysan koinotdan chiqib ketib chiqolmaysan ham qancha buni zararlar seni konatda kutib o'tirganligiga olloh ishora qilib qo'ygan mana bundan ochiq ollohni bir insonga rahmliligi rahmati bo'ladimi qarang insonga tushuntiryaptiki chiqib ket chiqib ketaolsang qani edi qochib olsang qochib keta olmaysan lekin ertaga men jahannamdan azob berishligimda jahannamga seni tiqishligimdan ozod bo'lib qutulib keta olsang qani qutulib ketolmaysanda eng oldingdagi marsga yetaolmay yotibsan mana qancha zarar seni qu'shab turibdi yoki inson yana koinotda kutayotgan zararlar meteor oqimi bugungi kunda sputniklarga eng xatarli narsa meteoritlar meteoritlarni hammasini kuzatib o'tirib bo'lmaydi juda mayda narsalar ular shunday o'qdek uchib keladi sputnikni bir joyini teshib o'tib ketadi shu bilan ishdan chiqdi sputnik tamom inson oltmish yil yetmish yil yashagan narsasi ishdan chiqadi yoki yuqorida aytganimiz quyosh bor uni oldindan kuzatib bashorat qilib bo'lmaydi uni qachon bo'lishigni hech kim ayta olmaydi insoniyat buni kofir tan olyapti bugungi kunda mo'mini qo'ying kofir qur'onda olloh bizni mana shu narsadan ogohlantirib qo'ygan qocholmaysan deyapti hech g'alaba qilolmaysizlar ikkalang ham qo'lga tushasizlar koinotga chiqqandan keyin hamma balo o'sha yerda boshlanadi biz bu tafsirlarni gapirar ekanmiz tarixdan sahobalardan kelgan tafsirlarga asoslangan holda gapiryapmiz o'zimizcha tafsir qilayotganimiz yo'q quronni mana aytdik ibn abbos roziyallohu anhu tutunsiz olov deb tafsir qilganlar bu quyosh plazmasi ayni şey shu narsani o'zi quyoshdan kelayotgan issiq zarralar tutunsiz issiq zarralar va doaktafsir qilganlar ya'ni olov seli deb tafsir qilgan olov oqimi quyoshdan kelayotgan narsa ham ayni shu olov oqimis demak quyoshdan kelayotgan mana shunaqangi energiya oqimi degani nuhas bo'lsa mis elektron oqim yoki shu mis tarkibidagi zarralar quyoshdan rostdan mana shunaqa narsalar ajrab chiqadi quyosh chaqnaganda endi savol tug'iladi ho'p insoniyat olov bilan azoblanadi ammo jin o'zi olovdan yaratilingan bo'lsa ayni shunaqangi tutundan qanaqa qilib u olov bilan azoblanadi olov qanday qilib olov bilan azoblanadi tasdig'i inson tosh gish bilan g'isht bilan ursangiz azoblanadimi inson aslida shu toshdan g'ishtdan yaratilingan sopoldan nimaga siz unim o'zi yaratilngan jismi bilan ursangiz u azoblanyapti xuddi shunga o'xshash jin ham olovdan yaratilingan bo'lgan bilan olov bilan azoblanadi u demak bu yerda de katta bir mo'jiza bor insoniyat koinotdan tashqarida mustaqil yashayolmaganidek mana skafandrlar kiyib yashash kerak kosmonavtlar shuning uchun doimo jinlar ham demak yerdan tashqarida a koinotdan tashqari debmiz yerdan tashqarida jinlar ham yerdan tashqarida mustaqil yashaolmaydi ular ham mana shunaqangi olovlardan azoblanadi shuning uchun jahannamda olov bilan insonlar ham jinlar ham azoblanadi buni yana bir tasdig'i bugungi kunda mana qarang bir simlar ichidan elektr ma'lumoti o'tadi o'sha elektr ma'lumoti bilan tirik bo'lib turadi lekin shu elektr chastotasini yuqori qilsangiz shu simlar kuyib ketadimi shu elektr bilan tirik bo'lib turgan sim shu elektr bilan halok bo'ladi xuddi shunga o'xshab olovdan yaratilingan jin olov bilan azoblanishligi olov bilan halok qilinishligi mumkin xuddiki mana tuproqdan yaratilingan inson tuproq bilan azoblanishligi tuproq bilan halok qilinishligi ham mumkin keyingi oyatda olloh taolo aytadi qachonki samo yorilsada ya'ni qiyomat boshlanib osmonlar yorilib atirguldek bo'lib xuddiki rangga bo'yalgan duhon degani ya'ni rangga bo'yalgan atirguldek bo'lib qolsa osmon yorilib ya'ni o'sha kunda keyin qayerga qochasizlar degani bu hozir qocholmayapsizlar mana qara qo'lingda shuncha texnologiya bor ilmi fan bor qocholmayapsan endi osmonlar yorilib atirguldek bo'lib rangi bo'yalgan qip qizil atirguldek bo'lib qolgan vaqtida keyin qayerga qochasan ayt inson yolg'onmi bu gap robbilaringni qaysi ne'matini yolg'on deya ey inson bilan jin ana shu kundan keyin insonni ham jinni ham qilgan gunohi so'rab o'tirilmaydi to'g'ri jahannamga tiqilinadi mana bu oyatlar yana bitta ilmiy bir oyatlar ilmiy bir mo'jizaviy oyatlar oyatga e'tibor bering osmon yorilganda degan gap kelyapti bu ko'p keldi o'tdik <laughs> buni qancha suralar tafsirda yana o'tamiz ham hali osmon yorilishi haqida qur'onda balki bitta sura bor inshiqoq surasi sama degan infitor surasi bor sama degan osmon yorilishi haqida lekin mana bu oyatda boshqacha bir narsa keldi osmon yorilishligini olloh vardaga o'xshatyapti varda atirgul degani kaddihan degani de bo'yalgan rang barang ranglarga bo'yalgan atirguldek osmon yorilsa deyapti <laughs> nimaga osmon yorilishini olloh <laughs> atirgulga o'xshatyapti qadim ulamolar buni soddagina qilib tafsir qilib o'tib ketishgan ya'ni atirgulni rangiga o'xshab osmon qip kı, qizarib ketsa kerak deb o'tib ketishgan bu rost buni biz <laughs> inkor qilmaymiz lekin o'n sakkizinchi asrga kelib bu oyatni ma'nosi fosh bo'la boshladi o'n sakkizinchi asrda olmon olimlari ajdar yulduzi turkum ajdar yulduz turkumini yonida bir yulduzni kuzatishdi bu yulduzga mushuk ko'zi yulduz turkumi deb nom berildi chunki uzoqdan qaraganda yulduz o'zini atrofidagi changlari bilan xuddiki mushukni ko'ziga o'xshaydi mushuk mushuk ko'zi yulduz turkumi deb nom berildi unga mushuk ko'zi hamma tilda shunaqa ingliz tilida ham shunaqa mana izlang boshqa tilda o'zimizni o'zbek tilida ham shunaqa nomlanadi rus tilida ham shunday arab tilida ham shunday mushuk ko'zi tumanligi mana shu tumanlik o'n sakkizinchi asrga kelib kashf qilindi uni kuzatishda teleskoplar oddiy qo'lbola teleskoplar bilan kuzatishdi lekin bu baribir hozir biz istagan darajada fosh bo'lmadi uni oyatga tegishlilik ma'nosi oxiri mana habil teleskobi kosmosga chiqarilgandan keyin nasa tashkiloti o'sha habl teskobi orqali va boshqa yerdan kuzatiladigan teleskoplar majmuasi orqali hammasi orqali mana shu mushuk ko'zi yulduz tumanligini kuzatib uni suratini olishdi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda buni suratini chop qilishdi mushuk ko'zi yulduz tumanligini bu yulduz o'layotgan yulduz uni bizdan masofasi uch ming uch yuz yil yorug'lik yilida uzoqligi uni yulduzni o'layotgan chog'ini suratga olishdi haligacha bu suratga davom etyapti ya'ni yulduz bir kunda o'lmaydi minglab yilda o'ladi yulduz gohida million yil davom etadi yulduzni o'lish jarayoni jon berish jarayoni yulduz o'lar jarayonida jon berishida o'zini ustidagi sirtini atrofga sochadi gaz holatida rang barang renk xil ranglar bilan sochadi atrofga qizil rang sariq rang oq ok rang har xil ranglarda o'zini sirtki qatlamini yulduz atrofiga sochadi mana shu <laughs> mushuk ko'zi yulduz tumanligi ham mana shundan sodir bo'lgan o'layotgan yulduz hajmi quyoshdek keladigan yulduz o'layotib atrofga o'zini sirtini sochgan endi subhanalloh deysiz mana suratlarini de de <coughs> ham tashladik ko'ringlar haligini yulduzni yorilgan vaqtini qarang yulduz yorilgan vaqti ayni atirgul shaklida ollohni endi so'zini qarang ma'nosini qachonki osmon yorilib rang barang bo'yalgan atirguldek bo'lib bu qolsa bundan ochiq tabir bo'ladimi ayting nima uchun atirgulga o'xshaganligini o'xshatilinganligini osmonni yorilishligini ya'ni yulduz yorilishi yaruluşu, osmon yorilishi degani chunki yulduz yorilgan o'rinda osmon yoriladi biz bir narsaga tanbeh berdik bu bilan hozir qiyomat haqida kelgan oyatni hozir kashf qilingan mushuk ko'zi yulduz turkumiga biz tushirayotganimiz yo'q shunaqa narsalarni gapirarkanmiz bu qiyomatdagi holatlardan namuna tarzda insoniyatga ko'rsatilgan misoli demoqchimiz xuddiki qiyomatda qayta tirilishni misolini olloh dunyoda ko'rsatdimi mana o'simliklarda ko'rsatdi shundoq o'ladi qayta tiriladi o'simliklar yoki iso alayhissalomni olloh ko'rsatdi o'lib qayta tiriltirishlikni yoki ibrohim alayhissalomga olloh qushlarni o'ldirib qayta tirilishlikni qandayligini ko'rsatdi u qiyomat bo'lib ketdi bu degani emas qiyomatga ishonchimiz komil bo'lishi uchun uni ajib sanamasligimiz uchun qiyomatdagi hodisalarni hayotimizdan olloh uni misollarini bizga ko'rsatib beradi xuddi shunga o'xshash deyapman qiyomatda osmon qanaqa yorilishini qanaqa qilib atirgul holatiga kelib qolishligini yerda turib biz u narsani kuzatishligimizni qiyomatda olloh bugun bizga ko'rsatib qo'ydi mana shu teleskoplar orqali bizdan uch ming uch yuz yil yorug'lik yelida uzoqlikda joylashgan mushuk ko'zi yulduz turkumini o'lish jarayoni orqali o'lish jarayonida atrofga sochgan rang barang gazlari addihan deyiladi ana shu rang barang narsalar xuddiki bo'yalgandek mana koinot xuddiki ranglar bilan bo'yab qo'yilgandek va uni shakliga qarasangiz varda atirgul shaklini ayni o'zi mushuk ko'zi yulduz tumanligini qarasangiz atirgul shaklini ayni o'zi qip qizil atirgul shaklini o'zi endi qiziq joyi qur'onni qur'onni qo'ying qur'ondan ya'ni olibgina emas kofir astronomlar bugungi kunda aytishyaptiki quyosh sistemasida ham quyosh so'nganda ayni ana shu shakl kuzatiladi osmon quyosh chunki hozir mana shu mushuk ko'zi yulduzini ayni hajmida o'shani miqdorida quyosh o'lganda ham o'zini atrofiga gazlarni sochganda xuddiki mana shu shakl bizga yer yuzidan ko'rinadi ko'ryapsizmi qiyomat hodisasini ilmi fan bilan insoniyat bugun tan olyapti yer yuzida qiyomat bo'layotganda agar insoniyat tirik tursa xuddi mana shu jarayonni ko'radi lekin unda insoniyat o'lgan bo'ladi surga dami bo'lgan insoniyat o'lgan bo'ladi ammo yerdan turib koinotga qarasangiz xuddiki koinot yorilib atirgul shakliga kirayotganga o'xshaydi quyosh yorilib atirgul shakliga kirishligi buni bir misolini deyapmiz qiyomat bo'lishidan avval olloh bizni peshonamizda mushuk ko'zi yulduz turkumida ko'rsatib qo'ydi shundoq yulduz o'lgan yorilib atrofida gazlarni sochyapti ayni atirgul shaklida quyoshni ham xuddi shu taqdir kutyapti buni insoniyat bir kun kelib ko'ra olishligi isbotlashligi mumkin ekanda mana shuning uchun ham keyingi oyatda olloh taolo aytadikiqaysi yolg'on ekan endi ey inson insonjinlar aytinglarchi qaysini yolg'on deya olasizlar bu gapni mana bugun o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rdinglar shu narsani yolg'on emas ekan xuddi shunday sizlarni sayyoralaringni ham quyoshlaringda ham ana shunaqa qiyomat taqdiri kutilinyapti emas ekanmi demak qiyomat rost mana qur'ondan avval yani qurondan keyin ilmi fan bilan ham hattoki bu narsani mana qiyomatni hodisalarini isbotlasa bo'lar ekan qur'on bizga shu narsani avvaldan faqat tanbeh berib qo'ygan xolos keyingi oyatda alloh taolo aytadiki fayoma idin ana o'sha kunda osmon yorilib atirgul holatiga kirganda inson ham jin ham qilgan gunoh haqida so'rab o'tirilmaydi mana mavzu avvalida allohni so'zini o'qidik u kunda jinoyatchilarni gunohlari haqida so'rab o'tirilmaydi ulardan ya'ni shundoq uni basharasidan bilinib turadi jinoyatchiligi chunki bugun hali qiyomat bo'lmay turib insoniyat yer yuzida jinoyatchini basharasidan taniy oladi to'g'rimi o'g'rini Uğurlu, o'g'iriligi yuzidan bilinib turadi fohishabozni fohishabozligi yuzidan bilinib turadi endi robbil alamin qiyomatda insonni kimligini bilmaydimi hech qachon shuning uchun sen gunoh qilganmisan adashib ketmaylik seni jahannamga tiqib deb olloh so'rab o'tirmaydi shundoq kimligi o'zi ma'lum jinoyatchilar o'z <laughs> siymosidan tanib o'tiriladi o'zi hech kimdan insondan ham jindan ham so'rab o'tirilmaydi gunohi haqida olloh o'zi yaxshi biladi balki <laughs> oyatda aytgan so'rab o'tirmaymiz yani. degan shunday og'ziga muhr bosamiz qo'llari oyoqlari o'zi gapirib beradi terilari o'zi guvohlik berib oyoqlari o'zi gapirib beradi olloh so'rab o'tirmaydi lekin bu oyat ba'zi noqis fahmlarda boshqa bir oyatlarga teskaridek ko'rinishligi mumkin masalan bir oyatda olloh Allah, taolodeydi robbingizga qasamki qiyomatda hammasini so'raymiz bu odamlarni hisob kitob qilamiz deydi yana bir boshqa oyatdapayg'ambarlardan al ham so'raymiz payg'ambarlar jo'natilingan odamlardan ham so'raymiz deydi mana oyatda bo'lsa so'ralmaydi deyapti qanaqa qilib bu oyatlar bir biriga teskari kelib qolyapti teskari emas so'raymiz degandan maqsad uni bo'yniga qo'yish uchun so'ralinadi xolos bilmagandan emas bilib turib so'raydi alloh taolo shunchaki uni o'zidan iqror qildirish uchun o'ziga uni bilmay qolgandan emas masalan taborak surasida o'tdik har qachon jahannamga bir tup odamlar otilinsa atuyatiku jahannam posbonlari so'raydi sizlarga ogohlantiruvchi kelmaganmidi deydi so'ayaptiku mana lekin <laughs> nima uchun so'rayapti bu uni yanada xorlash uchun so'rayapti masalan bitta odamni senga aytmaganmidim deb urasiz so'rayapsiz qarang mana siz uni bilmagandan so'rayapsizmi yoki uni yanada haqorat qilish uchun so'rayapsizmi haqorat qilish uchun so'rayapsiz <laughs> senga aytmaganmidim deganda so'ragandan maqsad aytgandimku degani qiyomatda ham jinoyatchilardan so'ralganda maqsad ana shu tarzda so'ralinadi ya'ni de, aytgandikki sizlarga mana rostmikan yolg'onmikan deb ularni yanada xorlash uchun so'ralinadi lekin haligi jinoyatini uni isbotlash uchun so'ralinmaydi olloh o'zi yaxshi bilib turadi uni jinoyatchini jinoyatiligini abia robbingni qaysi ne'matlarini yolg'on deysizlar mana so'rab o'tirishga ollohni hojati yo'q insondan ham jindan ham jinoyatchilar o'zi siymosidan tanilib o'tiradilar o'zi ular ya'ni basharasidan yuzidan o'zi ko'rinib turadi uni jinoyatchiligi olloh oyatda aytgan u qiyomatda ollohga yolg'on to'qiganlarni yuzida qoraligini ko'rasiz mana yani, mavzu avvalda ollohni so'zini o'qidik qiyomat kuni bo'lganda ollohga yolg'on to'qiganlarni yuzini qop qora holda ko'rasiz bir yuzlar bo'ladiki ularni yuzida qop qoralikni ko'rasiz demak insonni qiyomatda o'zi kimligi yuzidan bilinib turadi qayerga ketishligi jahannamiy jahannamga jannatiy jannatga ketishligi cennet yuzidan bilinib turadi olloh aytayotgan shu mujrimunlar jinoyatchilar o'zi siymosidan bilinib turadi ularni e'tibor bering yana bitta mujrimun degan kalima keldi mana biz bu kalimaga ko'p tanbeh beryapmiz insonlar tushunsin uchun dinga amal qilmagan odam jinoyatchi o'zicha muloyim supurgudek odam bo'lsa ham dinga amal qilmadimi odam jinoyatchi hisoblanadi buni biz mutofifin surasini tafsirida aytdik jinoyatchi kalimasi kelganligini mursalat surasini tafsirda aytdik jinoyatchi kalimasi keldi muddassiy surasini tafsirida aytdik jinoyatchi kalimasi keldi al maorij surasini tafsirda aytdik jinoyatchi kalimasi keldi al qolam surasini tafsirida aytib o'tdik jinoyatchi kalimasini azzariyat surasini tafsirda ham o'tdik jinoyatchi kalimasi keldi al qomar surasini tafsirida o'tdik jinoyatchi kalimasi keldi ar rohmon surasida o'tyapmiz mana yana jinoyatchi kalimasi kelyapti ikki marta kelyapti biri mana qirq birinchi oyatda biri qirq uchinchi oyatda kelyapti hali yana ko'p keladi jinoyatchilar degan kalima buni takror takror tanbeh berishimiz kerak chunki bugun dinga amal qilgan odam jinoyatchi sanalyapti terrorist jinoiy ish ochilinib jinoiy javobgarlikka tortilinyapti diniga amal qilgan odam aslida esa dinga amal qilmagan odam qur'on islohida jinoyatchi garchi muloyim supurgidek odam bo'lsa ham aslida bu hech kimga zarari tegmaydigan dinga amal qilmadimi u jinoyatchi hisoblanadi ana shu jinoyatchilar o'z siymosidan tanilib ularni peshonalari va oyoqlaridan tutib jahannamga otilinadi xorlikni qarang xuddiki masalan bir qo'yni so'yayotgan paytda shoxidan tortasiz bittasi kelib oyog'idan ko'targan bittasi kelib dumidan tortgan ana shunaqa qilib sudrab mag'ratib baratib olib kelib so'yib yuborasiz big'illatib buni hech rahmiz kelmaydi to'g'rimi jahannam farishtalari ana shunday qilib qiyomatda maqsad maydonidan jinoyatchilarni boshidan oyog'idan tortib sudrab shafqatsizlik bilan rahmsizlik bilan shunday jahannamga otilinadi uni kir kir qilib olib borib olib borilmaydi uni boshidan oyog'idan ushlab otilinadi shunday oyog'idan ko'tarib boshidan ko'tarib jahannamga otib otiyuborilinadijhnnrobbilaringni qaysi ne'matlarini yolg'on deya sizlar deb ya'ni keyin tanbih tarzda alloh aytyaptiki mana shu jahannam jinoyatchilar uni yolg'on degan ey kim ko'rib kelidi degan odam demak jahannamni mana bu odam jinoyatchi bo'ladi muloyim supurgidek odam bo'lsa ham hech kimga zarari tegmayotgan jinoyatchi qur'on islohda isislohda mana shu jahannam deyildi jinoyatchilar yolg'on deydigan jahannam mana shu bo'ladi ular bir jahannam olovi o'rtasida bir qattiq qaynagan qaynoq suv o'rtasida aylantiriladilar ya'ni jahannam olovida yondirilib yondirilib so'sadik so'vsadik deb ollohga urishgandan keyin chanqadinglarmi deyiladida ularni mana suv sizlarga deb hamimin an hamim o'zi qaynoq suv degani anun bo'lsa yangi qaynab turgan suv degani issiq qaynab turgan ya'ni yangi degan yangi qaynab turgan degani ma'nosi chunki qaynagan suv qaynagan bilan bir birpas tursa sovib qoladiyu ana shu şu shubha kelmasligi uchun ha qaynagan bilan sovib qolgandir degan aytilnyaptiki hamimin an yangi qaynagan qaynoq suv ana shu bilan sug'oriladilar jahannam olovidan kuyib ketdik deb yolvorsa kuyib ketdinglarmi chanqadinglarmi deyiladida olib kelib ularga mana suv sizlarga unda deb yangi qaynab turgan suvni ularni ustidan quyiladi boshqa oyatda aytgan faqat natijada ularni ichak chavoqlarini parchalab yuboradi bu qaynagan suv lekin ichadi chanqagani uchun ana shu qaynagan suvni ichadi yangi qaynagan suvni anun yangi qaynagan degani mana g'oshiya surasining tafsirida ham o'tdik aniya jahannamiylar yangi qaynab turgan buloqlardan suvlaridan sug'oriladilar ular degan aniya deganda ham ana shu ma'no ya'ni qaynab turgan degan yangi qaynab turgan degan ma'no iroda qilingan <laughs> mana qisqagina tarzda qiyomat va undan keyingi jahannamiylar ahvolini bayon qilingandan keyin sura rohman surasi chunki insonlarni unaqangi qo'rqitadigan sura emas bu shuning uchun ham tezda bu jahannamiylar zikriga yakun yasalinib keyin jannatiylar zikriga o'tilinadi mana undan keyin qirq oltinchi oyatda jannatiylar zikri boshlanadi shu bilan surani oxirigacha jannatiylar zikri haqida sura davom etadi biz bugun aslida bu mavzudan ham qisqacha o'qimoqchi edik vaqtimiz yetmadi inshaalloh keyingi mavzuda mana shu oyatdan davom ettiramiz qirq oltinchi oyat robbihi jannatan robbisining maqomidan qo'rqqanlarga ikki jannat bordir degan oyat keyingi darsda inshaalloh shu oyatdan davom ettiramiz